Yangi 2023 yil va shu bilan birga yangi Samsung flagman va hamma kutgandek, hamma bilgandek bizga taqdim qilingan telefonlar S23, S23 Plus va S23 Ultra. Hozir siz bilan ularning ichida nima yangi o'zgarishlar, nimalar yaxshilanganini ko'rib chiqamiz. Xullas, salom. Bu Technoplov, men Sadul Abdullayevman, Faris Bos. Davom etishimizdan oldin kanalga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'yish esingizdan chiqmasin va video yoqqan bo'lsa, do'stlaringiz bilan ham bo'lishib qo'ying. Faqat shu yordamda biz rivojlanishimiz mumkin. Rostdan, faqat shu yordamda rivojlanishimiz mumkin. Faqat shu deb o'zi mana shu darajaga yetib borganmiz. Rahmat olindan. Demak, S22 qatoriga qaraganda yangi 2023 yilning flagmanlarida nimalarga urg'u berilgan? Urg'u berilgan narsalarga protsessor, kamera va dizayn kiradi. Dizayndan boshlaydigan bo'lsak, agar esingizda bo'lsa, eski modelda kamera atrofida modul, ya'ni qiyofaga o'xshagan bunday stand bor bo'lar edi. Yangi modellarda esa korpusni kameradan hech nima ajratib turmaydi va to'g'risini aytsam, bu juda ham original yechim. Va sezib turibmanki, boshqa kompaniyalar sekin-sekin bu narsani uxlatishni boshlashadi. To'g'risi, men ham o'g'irlagan bo'lardim. O'zi bunaqa yechimni birinchi bo'lib S22 Ultra da ko'rganmiz va men birinchi marta ko'rganimda o chiroyli ekan deganman. Minimalizm. Minimalizm modada texnoshpazlar. Undan tashqari esa burchaklarga ahamiyat bersangiz, ular oldin yumaloqlashgan bo'lgan, endi esa burchaklashgan. Ya'ni qirraliroq va to'rt burchakroq bo'lib qoldi. Bilganingizdek, men qirrali telefonlarni, ya'ni qirrali dizayn juda ham yaxshi ko'raman va bular Technoplovni ko'rib sadi maqtash uchun shuna qilamiz deyishgan 100%. Ranglari bizning region uchun qora, krem rang, to'q yashil, xaki va lavanda rangda chiqar ekan. Agarda bilgan bo'lsangiz, chet el do'konlarida, Samsung do'konlarida individual xohish bo'yicha telefonni robot yordamida istalgancha terish mumkin. Masalan, ko'z oldingizda do'konda mana masalan bu tarafi mamnaqa rang bo'lsin, bu tarafi mamnaqa rang bo'lsin deb tanlaysiz, robot ko'z oldingizda masalan flipni bir tarafini qizil qilib beradi, orqa tarafini oq qilib beradi. Qayerdadir eshitib qoldimki, balki O'zbekistonda ham mana mana shunaqa robotlik o'zingizni xohishingiz bo'yicha telefon terib beradigan Samsungning do'koni ochilishi mumkin emish. Endi dizaynni orqada qoldirib kamerasiga o'tadigan bo'lsak, Ultra'ni o'rniga kelgan modelda o'zgarishlar eng sezilarli. Ultra'da nihoyat 200 megapiksellik asosiy kamera paydo bo'ldi. Albatta paydo bo'ladi. Xiaomi'da chiqqandan keyin bu ham chiqishi kerak-da. Nima bu? Orqada qolib ketaveradimi? 3 martagacha yaqinlashtiradigan televika 10 megapiksel va 10 marta yaqinlashtiradigan televika ham 10 megapiksel, ya'ni optik yaqinlashtirish sifatini yo'qotmasdan. Bu degani, agar siz kamerani ochib, rasmni 10 marta yaqinlashtirib rasmga olmoqchi bo'lsangiz, sifati uncha yomonlashmaydi. 10 megapiksellik kameraga olib beradi shuni. Lekin qanchalik o'sha ushbu rasm yaxshi chiqishini hali o'zimiz bilmaymiz, chunki tekshirib ko'rmaganmiz, qo'limizga tushishi bilan darrov tekshiramiz. Va o'zi kamera o'zgarishlarida yana 2 ta ko'zga tashlanmaydigan o'zgarishlar bor. Ular quyidagi. Birinchisi, agarda siz olinib bo'lgan rasmni yaqinlashtirsangiz, ana o'sha yaqinlashtirgan joyingizni atrofida joylashgan 16 ta megapiksel bitta megapikselni ichiga birlashib, o'sha yaqinlashtirilgan joyni yaxshiroq, sifatliroq qilib ko'rsatib beradi sizga. Oldin ushbu bir-biriga qo'shilib, rasmni sifatliroq qilib beradigan megapiksellar soni kamroq bo'lgan. 4 dan boshlangan. Ikkinchi o'zgarish esa, agarda mana kamerani ishlatayotgan paytingizda 100x zoomni ishlatsangiz, yaqinlashtirilgan narsa titrab ketar edi va u bu narsani shunda tikka turib rasmga olish juda ham qiyin bo'lgan. Endi esa agarda 100x ni ishlatsangiz, kamera to'g'risida joylashgan jismni tutib olib, fokusga ushlab olib, qo'lingiz titrasa ham uni yo'qotib qo'ymaganini harakat qiladi. Mana masalan, mana bu kimnidir 9-etajda joylashgan xonadoniga qarab turadigan oyna bo'lsa, mana bu kamera, to'g'rimi? Uzoqdan 100x ga qo'yib olib, rasmga olganini harakat qilyapti bu kimni oynasini. Telefon mana bunday titrashni boshlasa ham, kamera jismni ushlab turganini harakat qiladi, ya'ni ko'zi baribir o'sha jismda turadi.
nima qilsan? Xuddi mana men boshimni hozirlik qillatsam, ko'zim baribir kamerada turibdi, to'g'rimi? Xuddi shunaqa texnologiya. U ham ko'zni bitta joyda ushlab turadi, boshliq qillab tursa ham. Endi keng burchakli wide kamerasi esa 12 megapiksel. Uni tekshirib ko'ramiz, qanaqaligini hozircha bilmayman. O'zim mana shu 12 megapiksellik wide kameraning muammosi nima deydi? Uni tushiradigan rasmlari sifatsizliroq asosiy kameraga qaraganda, chunki u juda ham ko'p yorug'likni o'ziga tortib ola olmas edi. Ammo mana shu yangi 2023-yilni model qatorida urg'u aynan mana shu tungi rasmlarga, tungi video olishlarga berilgan. Shuning uchun ushbu texnologiya yaxshilantirilgan bo'lish kerak. Va aytgancha ultrani o'rniga bosadigan modelda o'zining ichida S Pen bor, bilganingizdek. Va ana shu S Pen yordamida kamerani Harry Potter funksiyasini ishlatsa bo'ladi. Harry Potter funksiyasi nima degani? Mana kamerani ochasiz va qalamchani bunday ushlab turib, mundoq-mundoq qilsangiz, yoki frontal yoki asosiy kameraga o'tib oladi. Yoki masalan shu S Pen ushlab turib, mundoq aylantirishni boshlasangiz, zoom ishlab ketadi. Bu yoqqa qilsangiz yaqinlashadi, bu yoqqa qilsangiz uzoqlashadi. Va bitta akamiz aytganlarida XPR-imiz desangiz rasmga oladi. Hazil, hazil. Ha, aytgancha mana ko'pchilik sezadi. Agarda Instagramga iPhone'da olingan rasmni qo'ysangiz, sifati uncha tushmaydi. Agarda Android'dan olingan rasmni qo'ysangiz, sifati ancha tushib ketadi. Nega unaqa bilasizmi? Chunki Apple'ni Instagram bilan kelishuvi bor va iPhone'ni kodeklari Instagram'ga mos. Ammo hozirgi paytda mishmishlarga binoan Samsung Instagram bilan kelishuv uyushtirgani harakat qilishyapti va ushbu kelishuv agarda muvaffaqiyatli tugasa, Samsung'dan qo'yilgan rasmlar ham Instagram'da sifatni yo'qotmay qo'yadi. Endi protsessorga o'tadigan bo'lsak, qaraylik, bitta qiziq narsa. Bu yerda eng oxirgi Snapdragon 8 Gen 2 qo'yilgan protsessori. Ammo oddiysi emas, Snapdragon 8 Gen 2 for Galaxy qo'yilgan bu yerda. Ya'ni aynan Galaxy smartfonlari uchun ana shu Snapdragon 8 Gen 2 ni kuchaytirilgan turi. Eski modelga qaraganda neyron chipi bu yerda 49% ga kuchliroq. Qaraylar, aynan 50% emas, 49%. Ishonchliroq bo'lishi uchun. Haligi ishlab chiqaruvchilar o'zi rostdan nimadirlarni hisoblab, aynan 49% gacha chiqarishgan deb tuyulishi uchun. Yo'q, u chipset rostdan ham eski modelga qaraganda kuchliroq. Chunki siz ham bu narsani sezishingiz uchun 50% deyilmagan, 49% deyilgan. Ana hisoblash jarayoni sizga sezilishi uchun. Kompaniya aytishi bo'yicha yangi chipset deb endi o'yin o'ynayotganingizda telefon qizishi juda ham qiyin. Bu nafaqat chipset deb, endi masalan mana shu yangi Galaxy modellarda sovutish tizimi ham o'rnatilgan telefonning ichiga. Eskilari rosa qiziradi, esingizda bo'lsa. Ya'ni S22 Ultra modeli emas, aynan mana S22 larni oddiy modellari yoki masalan Flip va Fold modellari. Umid qilamizki, Flip va Fold modellarining yangilariga ham sovutish tizimi kiritilishi kerak. Lekin O'zbekistonda baribir telefonni qizishini siz sezishingiz mumkin. iPhone bo'ladimi, oxirgi Samsung bo'ladimi, baribir qizishini sezasiz. Nega? Gap nafaqat protsessorda, hattoki mobil operatorda. Gap shundaki, masalan, agarda signal yomon ishlaydigan joyga ketib qolsangiz, telefon protsessorni ishlatib, ana shu signalni boshidan tutib olgani harakat qiladi. Protsessor ishlashni boshlaydimi, telefon ko'proq qizishni boshlaydi. Mana eslanglar, agarda signal past joyga ketib qolsangiz, birinchi bo'lib signal umuman yo'q bo'lib qoladi, keyin kichkina signal paydo bo'ladi. Bu degani protsessor o'z kuchi bilan ana o'sha signalni boshidan tutib oldi degani. Shuning uchun masalan signal yomon o'tadigan joyda PUBG ni internetdan o'ynasangiz, telefon nafaqat o'yin deb, hattoki mana shu signalni tutgani harakat qilgan deb qiziydi. Va yangi Samsungda ushbu vazifani bajarish uchun jarayon optimallashtirilgan. Masalan, agarda oldin butun protsessor shu vazifani bajarish uchun ishlatilgan bo'lsa, hozir bitta kichkina qanaqadir bo'lim ishlatilinadi. Shuning deb qizish kamroq bo'lishi kerak. Va eng oxirgisi, batareyalar ham kuchaytirildi va ularni mana hozir ekranlaringizda ko'rsangiz bo'ladi. Nechidan nechigacha kuchaytirilgan. Ahamiyat bersangiz, telefon qancha katta bo'lsa, ya'ni modeli qancha yuqoriroq bo'lsa, batareyasi ham shuncha kuchliroq. Mana asosiy o'zgarishlar shu edi. Qolgan taraflar esa taxminan o'sha bo'lib qoldi eski modelga qaraganda. Qo'limizga apparatlar tushishi bilan darrov test qilamiz va ishlatish jarayonini, tajribasini sizga darrov yangi video qilib taqlab beramiz. Shunaqa gaplar, texnoshpozlar. Nima deb o'ylaysizlar, yangi model haqida olasizlami, olmaysizlami? Samsungning 2023-yilning yangi flagmanlari haqida taassurotlaringiz qanaqa? Izohlarda yozib ketinglar, bo'lishinglar. Agar savolingiz bo'lsa, beringlar, javob bergani harakat qilamiz.
Siz Texnoplov kanalda edingiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha. Hay. Backstage. Ha ha ha.